Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khayri xalqi Muhammadin va alihi va ashabihi ajmain. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi: Astagfirullah. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadal Qur'an va in kunta min qablihi laminal ghafilin. Ey Muhammad alayhisalom, albatta biz sizga mana shu Qur'onda qissalarning eng go'zallarini so'zlab beramiz va holanki bu qissalardan siz g'ofillardan edingiz. Allohning zikridan g'ofil emas, balki mana shu qissalardan g'ofil edi. Nahnu naqussu alayka nabahum bil haqq. U payg'ambarlarning qissalarini sizga ro'y-rost so'zlab beramiz Alloh taolo boshqa oyatda. Boshqa oyatda faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Mana shu qissalarni ularga so'zlab bering ey Muhammad alayhisalom, shoyat ular fikr yurituvchilardan bo'lsa. Mana shu yuqorida aytilgan oyatlar bu payg'ambarlarning qissalari qanchalik mohiyati kattaligini, qanchalik qadri ulug'ligini belgilab beradi. Rasululloh mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayoti va qolaversa boshqa hamma o'tgan payg'ambarlarning hayoti mu'minlarga va kelajakda yetib keladigan barcha bir ummatlarga bu ibrat namuna bo'ladi. Siz bilan biz avvalgi ummatlarning holidan xabar olishimiz uchun, ularda qilgan xatolarga tushib qolmasligimiz uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ba'zi payg'ambarlar qissalarini mufassal, ba'zilarini muxtasar bayon qildi. Aqlli odam boshqalarda xatosini ko'rib, dars olib, ana shu xatoga tushmaslikka harakat qiladi. Aqli yo'q odam o'zini qilgan xatolardan dars oladi. Alloh taolo siz bilan bizga bu payg'ambarlarning qissalarini avvalgi o'tgan qavmlarni so'zlab beryaptiki, ey Muhammad alayhisolamning ummati, avvalgi o'tgan qavmlardan o'tgan sodir bo'lgan xatolarni sizlar qilmanglar va ularning holiga sizlar tushib qolmanglar. Siz bilan bizga mana shu Qur'onda zikr qilingan payg'ambarlarning soni 25 ta. 25 ta payg'ambarning ismi zikr qilingan. Astagfirullah. Va tilka hujjatuna ataynaha Ibrohima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna robbaka hakimun alim. Alloh taolo payg'ambarlarni ba'zilarini qissalarini Qur'onda mufassal bayon qildi, ba'zilarini muxtasar bayon qildi. Va kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fuadak va ja'aka fi hadhihi al-haqq va maw'iza va zikra lil mu'minin. Har bitta ishni qilishlikdan odam, har qaysi odamda ko'zlagan maqsadlari bo'ladi. Mana shu qissalarni o'rganishlikdan avvalgi maqsadlarimizni belgilab olaylik. Qissalarni o'rganishlikdan nima maqsad ko'zlanadi? Bu faqat eshitib qo'yib, ha, bir zamonlarda mana shu ish bo'lgan ekan, bir zamonlarda unday bo'lgan ekan deb ko'ngil xushligi uchun eshitib qo'yiladigan qissalar emas bu. Bu hayoliy qissalar emas, odamda hayoliga kelgan bir roman yoki qandaydir ertak hikoya emas. Bu qissalarda qadri hayotda sodir bo'lgan, voqea bo'lgan qissalar va bu qissalarda so'zlayotgan zot Alloh azza va jalla. Bu qissalardan o'rganishdan maqsad birinchisi qalblar taskin topishligi. Ana shu payg'ambarlardan sizga qissalarni so'zlab beramiz, qalbingiz taskin topishligi uchun deyapti Alloh taolo. Demak, hayotda ba'zi bir ishlar bo'lgan paytda shuni ko'rib turib, avvalgi ummatlarning holidan xabardor bo'lsak, ha, o'sha paytda bunday bo'lgan edi, bu ham bunday bo'ladi. Qavmlar bo'lgan. Man ashadda minna quwwa deyishgan. Bizdan ko'ra quvvatliroq kim bor endi deyishganda Alloh taolo avalam ya'lam annallohallazi xalaqahum huwa ashadda minhum quwwa. Ular yo'qdan ularni bor qilgan Alloh ulardan quvvatliroq ekanligini esdan chiqarib qo'yishdimi? Vayron qilib tashamadimi ot qavmini? Shu narsani takrorlamaslik uchun biz qissalardan xabardor bo'lishimiz kerak. Ba'zi birovlar birovga zo'ravonlik qilayotgan bo'lsa, bir xalq ikkinchi xalq ustida tajovuz qilayotgan bo'lsa, ot qavmini eslab qo'yamiz. Ot qavmi ham pufak birodarlar, qancha ishgan sari shuncha terisi nabizlashadi, nimaga yaqin bo'ladi? Otilishga yaqin bo'ladi. Ya'ni aytamizki, ha bu narsani biz bilamiz deymiz. Bu avvalgilardan bunday bo'lgan, endi bunday bo'ladi. Ya'ni sendan burungilar sen qilgan ishni qilgan edi, ularning holidan biz xabarimiz bor. Uni biz qilmaymiz. Ikkinchidan, tarix kitoblariga aralashgan botilni yo'q qilishga uchun o'rganamiz bu qissalarda. Ya'ni tarix shunaqa narsa ekanki, har bitta davr, har bitta bir tuzum kelgan paytda o'zini siyosatiga to'g'ri kelgan qilib tarixda gapirib beravergan ekan. Bir davlat bo'ldi, o'zimizning ota-bobolarimiz yurtiga bostirib kelgan
bosqinchilarni, g'ayri dinlarni haydab chiqarishga kurashganlarni bosmachi dedi, birodarlar. Vaholanki vatanini himoya qilishga chiqqan haqiqiy bir o'g'il bolalar emasmidi o'shalar? O'shpata chappecha olishani o'rganmiz, bosmachi ekan o'shalar deb. Subhanalloh, o'ylab ko'rmagan ekanmiz. Ha, u o'zini yurti bo'lsa, nariga bostirib kelgan bo'lsa, bu himoya qilayotganda bosqinchi umi bumi. Lekin inson qo'li bilan yozgan tarix xolasa xolamasa orasiga botir aralashib qolishiga ehtimoldan xolmas ekan. Lekin bu qissalarda afzalligi Alloh azza va jalla Qur'onda bayon qilyapti. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Alloh taolo aytadi, biz bu Qur'onni o'zimiz nozil qildik va himoya qilib berishga ham o'zimizning zimmamizga deydi. Demak, bu yerda qanday qissa kelgan bo'lsa, shunday sodir bo'lgan. 100% toza birodarlar. Hech qanaqa davrga, hech qanaqa siyosatga, hech qanaqa bir odamlarning ra'yiga qarab yozilgan emas bu tarix. Uchinchidan, mav'iza, zikr mu'minlar uchun. Mu'minlar eslatma olish kerak. Qorunga pullar olgan ekan. Terisiga sig'may ketgan ekan. Innama awtituhu ala ilmin indi. Men bu pullarga o'zimning ilmim bilan, o'zimning aqlim bilan, o'zimning harakatim bilan yetishdim. Nimaga zakot beraman degan ekan, birodarlar. Shunda dunyo hayotini havas qilganlar qarab turib, ha bu Qorunni zuvolasini katta olganda, qaniydi bizda ham o'shundagi narsa bo'lsa deb havas qilganda iymon keltirganlar aytdiki, "Ey, sizlarga berilgan iymonning qadri baland. Bu narsani havas qilmanglar" deb turuvdi, shunday yer yutib yubordi. Qaraymizda, ha, insonda qo'lida qancha bo'lishidan qat'iy nazar iymon bo'lsa-la, qolgan hech narsa emas ekan. Kirib ketdi. Qiyomatgacha bir qarashdan botib boradi deyiladi rivoyatlarda Qorun. Boyligi shunaqa bo'lganki, Alloh taolo boyligini dollar bilan, tilla bilan o'lchagan emas. Kalit bilan o'lchagan. Biz unga shunday bir xazinalarni berdikki, xazinalari berkitilgan uylarda kalitini ko'tarib yurgani bir nechta quvvat egasi bo'lgan kishilar qiylanardi deydi. Kalitini ko'tarib yurgani 3-4 ta qora qullari qiylanardi, kalitni. Endi har bitta kalit bitta xona degani. Har bitta xona degani boylik degani. Lekin qayerga ketdi? Aytayapmiz-ku, mav'iza va eslatma mu'minlar uchun. Boshinglar osmonga kelsa shunchalik bo'lasizlar, birodarlar. Lekin nimasini olib ketdi? Demak, bu qissalarni o'rganishdan maqsad qalbimiz taskin topishligi uchun, tarixni yaxshi o'rganishlik uchun va qalblarimiz taskin topishligi uchun. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Alloh va rafa'at ba'dahum darajat va atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat va ayyadnahu bi ruhil qudus. Bu payg'ambarlar qissalarini Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizga bayon qiladi. Birini ikkinchisidan mufazzal qildik. Ba'zi payg'ambarlarga Alloh taolo so'zladi. Ba'zisining darajasini ko'tardi, ba'zisini otasiz yaratdi, ba'zisini otasiz ham, onasiz ham yaratdi. Toki otasiz yaratgan Iso alayhisalomni Xudoning o'g'li deyishmasin. Chunki onasi bor edi Iso alayhisalomda. Ha, Odam alayhisalomning ishi bundan kattaroq emasmidi? Otasi ham, onasi ham yo'q edi-yu. Otasiz yaratsalar Xudoning o'g'li deysizlarmi? Odamga qaramaysizlarmi deyapti Alloh taolo. Va laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayk va minhum man lam naqsus alayk. Dar haqiqat ey Muhammad alayhisalom, sizdan avval ham biz payg'ambarlarni yuborganmiz. Ba'zilarini sizga so'zladik Qur'onda, ba'zilarini so'zlamadik. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqal ladhi bayna yadayhi va tafsila kulli shay'in va hudan va rahmatan liqaumin yu'minun. Mana shu payg'ambarlarning qissalarida deydi Alloh azza va jalla aql egalari uchun ibrat bor, namuna bor. Birodarlar, qaraylik. Bu payg'ambarlarning hayotida podsholari bor. Agar podsho bo'lsak, ibrat olaylik. Boylari bor. Ibrat olaylik. Chiroylilari bor. Ibrat olaylik. Ha, bir odam chiroyli bo'lsa, xaridori ko'p bo'lib yurgan bo'lsa, haligi shu chiroyini bahona qilib ibodatdan qoldim deya olmas ekan. Yusuf alayhisalomning chiroyi butun mahluqot chiroyiga barobar edi. Bir aytar ekan, xotinim yomon desa, Lut alayhisalom, Nuh alayhisalomni misol qilar ekan, xotining Lut tinchal yomonmidi? Bir odam kasal edim desa, Ayyub alayhisalom misol qilar ekan. Bir odam kambag'alchilik qursin, shu kambag'alchilik bilan bo'lib bola chaqa yaxshi qolmagan ekanman, ibodat qilmagan bo'lsa, Iso alayhisalomning yaxtagidan boshqa hech narsasi bo'lmagan ekan hayotda.
Iso Masih deyilishiga birinchi rivoyatda onasi tug'ilganda yog' bilan masx qilgani shuning uchun Masih deyiladilarki, ikkinchisida sayohat qilib yuradi. Yer yuzida vatani yo'q edi, uyi bo'lmagan ekan birodar Iso alayhisalomda. Uyi bo'lmagan ekan. Payg'ambarlarni qarasangiz, albatta sizga, ayni sizga mos keladigan bitta payg'ambarning bir hayoti bor. Yoki sahobalardagi bor. Bittasini podsholigi Allohning ibodatini to'smadi, bittasini gadeyligi Allohning ibodatini to'smadi. Bittasini bolasini kofirligi, bittasini xotini kofirligi Allohning ibodatini to'smadi. Yer yuzida yashayotgan odamlarda eng afzali kimlar? Payg'ambarlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi, payg'ambarlardan keyin yer yuzini bosgan odamning eng afzali bu Abu Bakr Siddiq. O'shunda ham Abu Bakr Siddiq odamlarda eng afzali bo'lishi bilan payg'ambarlar darajasiga ko'tarila olmaydi. Payg'ambarlar birodarlar, bu hidoyat chiroqlari. Insonlarda zulmatga, jahannamga qarab ketayotganda yo'l boshlagan yo'lboshchilari. Agar bularda tarixini bilmasak, biz hech narsani o'rganmagan bo'lamiz. Hech bir qavm payg'ambarsiz qolgan emas. Hech bir qavm nazir, ogohlantiruvchisiz qolgan emas. Banu Isroilda bitta payg'ambar bo'lsa, ertasi kuni boshqa payg'ambar chiqaverdi. Bir vaqtda o'zida 3 ta payg'ambar ham yashadi. Alloh taolo bandalariga mehribon ekan, ularni adashib ketishligini xohlamas ekan, birodarlar, payg'ambarlarda bo'lishligi Allohga kerakmi, bizga kerakmi? Insonlarga zarurat bu. Insonlarga kerak bu narsa. Alloh taoloning marhamati va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin dedi Alloh taolo Muhammad alayhisalom to'g'risida. Cho'rlar ozgina. Ey Muhammad alayhisalom, biz sizni yer yuziga insonlarga rahmat qilib yubordik deydi. Ya'ni bizni rahmimiz kelganligidan sizni yubordik. Odamlar jahannamdan o'zlarini saqlab qolishsin va Alloh taoloning foydasiga hujjat qoyim bo'ldi. Inna kunna an hada g'afilin. Inna kunna an hada g'afilin. Qiyomat kuni borganda odamlar, payg'ambarlar bormidi? Jannat, do'zax degan narsa bor. Biz eshitmagan ekanmiz bu narsani demasliklari uchun Alloh azza va jalla payg'ambarlar yubordi yoki nazir, ogohlantiruvchilarni yubordi. Har bitta qavmda albatta jannat, do'zax borligini xabarini aytgan ogohlantiruvchi o'tgan. Hech kim Allohning oldiga borganda bahona yoki hujjat qila olmaydi. Va ma min ummatin illa khala fiha nazir. Har bir ummat o'tgan, magar ichida ogohlantiruvchi bo'lgan. Bu qissalarda afzalligi, birodar, qissa kirishganimiz yo'q hali. Bu taqdimoti bu. Nimani o'rganayotganimizni bilib qo'yaylik, nimani eshitayotganimizni bilib qo'yaylik. Bu xayoliy emas bu qissalar. Alloh azza va jalla yozyapti bu qissani. Alloh azza va jalla bizga bayon qilyapti. Demak, birorta oldidan ham, ortidan ham botil kelmaydi. Avvalgi ummatlarning holiga tushib qolmasligimiz uchun, ularni holidan ibrat olishimiz uchun bu suralar, bu qissalar bizga bayon qildi. Bu qissalar insoniyat tarixining umurtqasi. Hamma tarix shunga osiladi. Yer yuzida insoniyatning hayotiga qattiq ta'sir o'tkazgan qo'mondonlar, podshohlar, boyvachchalar, shunaqa insonlar o'tgan. Lekin bularda hech qaysisining ta'siri payg'ambarlarning insonlarga ko'rsatgan ta'sirchalik bo'lmaydi tarixiga. Agar biz payg'ambarlar tarixini bilmas ekanmiz, Qur'onni juda katta qismidan bexabar qolgan bo'lamiz. Deyarli 3dan biri deb qo'yavering, vallohu a'lam. Bitta Banu Isroil qissasi Qur'onda 70 o'rinda zikr qilingan. 70 ta oyatda emas. 70 o'rin. Ya'ni 4 ta oyat bitta o'rin bo'lishi mumkin. 20 ta oyat bitta o'rin. Shunaqa o'rindan 70 marta kelgan. Nimaga? Nimaga Alloh taolo Musa alayhisalom qissasini eng katta qissa qilib bayon qildi? Banu Isroilning kimligini bilib olinglar deyapti Alloh azza va jalla. Sizlarni va meni dushmanim deyapti. O'zlarini qavmidan bo'lgan, o'zini millatidan bo'lgan, yahudiy bo'lgan Musa alayhisalom Fir'avnda so'yib xor qilib turgan joyida yahudiylarda olib chiqib ketib 20 taga yaqin mo'jiza ko'rsatdi. Nima muomala qilishdi? Xorlikdan olib chiqib ketgan Musa payg'ambarga qilgan muomalasini ko'rgandan keyin, "Ey musulmonlar, ko'zinglarni ochinglar. Bu hech qachon sizlarga el bo'lmaydi bu xalq. Bular sizlarni va meni dushmanim" deyapti. 30 yil qo'shningiz bo'ladi. 100 yil qo'shningiz bo'ladi, lekin yahudiyligicha qoladi u. G'oyril mag'dubi alayhim valaddolin. Seni g'azabingga uchramagan va adashmaganlarning yo'li bo'lgan to'g'ri yo'lini bergin deyotganda, mana shu qissalardan xabardor bo'lishimiz kerak.
Nimaga endi Yahudi, nimaga endi yomon ko'rishimiz kerak? Nimaga bizni dushmanimiz deyapti Alloh? Eshitaylik birodarlar. Modomiki haq yo'lda yurmoqchi ekanmiz, odamlarni yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarmoqchi ekanmiz, biz anbiyolar tarixini o'rganmasdan hech qanday ilojimiz yo'q. Chunki u kishilar da'vatchilarning ustozlari bo'lgan. Shunday emasmi? Agar bir odamni haqqa da'vat qilmoqchi bo'lsa, kimdandir o'rganish kerak. Ha? Birini ursa nima qilishim kerak? Gapimni olmasa nima qilish kerak? So'ksa nima qilish kerak? Jirillab tashlab chiqib ketish kerakmi? Yunus alayhisalom qavmini bora deb chiqib ketib qoldi, nima bo'ldi? Baliq yutib yubordimi? Ha, demak Allohning yo'lida yetayotgan mashaqqatga nima qilish kerak ekan? Chunki buni mukofotini Alloh azza va jalla beradi. Hech qaysi payg'ambarda oyog'ini taylarga gullarni chachib, gulchambarlar bilan kutishib olmagan ekan, keling deb. Demak, haqqa gapirganda so'kish eshitasiz, haqqa chaqirganingizda har xil nomlarni olasiz. Bunga nima qilish kerak? Sabr qilish kerakligini qachon o'rganamiz ekan? Payg'ambarlar tarixini o'rganganimizdan keyin. Mana bu qissalarda Isroiliyot olinmadi. Ana shu qissani yozgan tarjima kishi mana Toriq Muhammad Suvaydan aytadi, men mana shu qissalarni tayyorlashlikda Isroiliyot va zaif hadislarga e'tibor qaratmadim. Hadislarda faqat sahihlarni oldim. Hadislarda Ibn Abbosga, Ibn Kasir va Ibn Jarga tafsirlarda tayanaman. Ya'ni aytilayotgan Isroiliyot degani birodarlar, Tavrot va Injildan avvalgi payg'ambarlar haqida aytilingan ma'lumotlar olingan bo'lsa, shu Isroiliyot, Isroiliy kitoblardan olingan ma'lumot deyiladi. Isroiliyot. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan, la tusaddiquha va la tukadzibuha. Ana shu Tavrot va Injilda payg'ambarlar haqida aytilingan ma'lumotlarda yolg'on ham demanglar, rost ham demanglar. Chunki rost bo'lgan joyi ham bor, botil aralashib ketgan joyi ham bor. Biz tasdiqlamaymiz, inkor ham qilmaymiz. Lekin bu qissalarda Isroilga keltirilgan emas. Agar keltirilgan bo'lsa aytib qo'yilgan. Ya'ni sahih ma'lumotlardan deyarli ma'lumot topolmadim, lekin Isroiliyotda mana bunday deyilgan deb qo'yiladi. Qissani boshlaymiz birodarlar. Qissani avvalidan boshlaymiz. Hali Odam alayhisalom yaralmasdan turib bo'lgan ishlar haqida gaplashamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Allohu xoliqu kulli shay'in va huwa ala kulli shay'in vakil. Xalaqas samawati val arda va ma baynahuma fi sittati ayyam, thumma istawa ala al-arsh, ya'lamu ma yalijul fil ardi wa ma yakhruju fiha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir wa huwa alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'alal ma. Alloh azza va jalla har bitta narsani yaratuvchi bo'lgan zotdir va har bitta ishga Alloh vakildir. Osmonlar yerlarni 6 kunda yaratdi va Allohning arshi suvni ustida edi. Birinchi bo'lib nima yaralgan degan savolga ulamolar quyidagi tartibda javob berishadi. Imom Ahmad musnadlarda keltirilgan sahobalardan Ibn Amr Uqayli so'raydi: "Ya Rasululloh, Alloh taolo hali osmon, yerni yaratmay turib o'zi qayerda edi?" Joy masalasi bilan, makon masalasi birodarlar. Qayerda edi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kana fi ama, bo'shliqda edi. So'ngra arshini suvni ustiga yaratdi. Demak, birinchi yaralgan narsa Alloh taoloning arshi suvni ustida yaraldi. Hali yer yo'q, hali osmon yo'q, hali hech narsa yo'q. Allohdan boshqa hech narsa yo'q. Imom Ahmad, Abu Dovud, Termiziy musnadlarda keltirilgan Uboda ibn Somit roziyallohu anhu dan Rasululloh aytadi, Alloh taolo yaratgan narsalarning eng birinchisi qalam dedi. Ya'ni yuqoridagi hadisda birinchi arsh deyildi. Bu hadisda qalam deyilyapti. Alloh azza va jalla qalamni yaratdi va unga yoz dedi. Qalam nimani yozaman dedi. Mana shu koinotda sodir bo'ladigan har bitta narsani yoz dedi. Vajaral qalamu fi tilka sa'a. Ana shu lahzada boshlab koinotda sodir bo'ladigan har bitta katta ishni, kichik ishni qalam nima qildi? Rizqinglarni ham yozib qo'ydi shu yerda. Hali osmon yo'q, hali yer yo'q, inson yo'q, jin yo'q, hech narsa yo'q. Alloh taolo yozib qo'ydi hamma yo'q.
Imom Muslimda keltirilgan qaysi bir narsa eng birinchi bo'lib yaraldi degan savolga jumhur ulamolarning fikriga ko'ra Abdulloh ibn Abbosni va Abdulloh ibn Amr ibn Osni quyidagi hadisi hujjat bo'ladi deydi. Alloh taolo mahluqotlarning taqdirini osmon yerni yaratishdan 50 ming yil avval yozib qo'ydi va uning arshi suv ustida edi degan hadisni hujjat qilishadi. Demak, arsh bo'lgan suv ustida, keyin qalam yaratilgan, qalam yozgandan 50 ming yildan keyin boshqa mahluqotlar nima qildi? Yaratildi. Demak, arsh, qalam va hayvonlar, mahluqotlar. Eng birinchi narsa qalam yaratildi deganda bu bizning dunyoyimizga taalluqli narsalardan qalam yaratildi. Chunki qalamni biz tasavvur qila olmaymiz qalamni, birodarlar. Lekin uning kayfiyati qanaqa bo'lishini Alloh azza va jalla o'zi biladi. Imom Buxoriyda keltirilgan Imron ibn Husayndan Yamandan bir to'p odamlar kelib Rasulullohdan: "Ey Rasululloh, sizni oldingizga dinni yaxshiroq o'rgangani keldik. Yaralishning avvalida nima bo'lgan edi? Mana shu narsa haqida so'ragani keldik" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdi: "Eng avval Alloh bor edi. Undan avval hech kim bo'lgan emas. Uning arshi suv ustida edi va barcha narsani zikrda, ya'ni Lavhul Mahfuzda yozdi va osmonni yerni yaratdi" deb bergan javobi bizga hujjat bo'ladi. Demak, arsh, qalam, Lavhul Mahfuz va osmon yer undan keyingi mahluqotlar. Bidoyatul xalq, mahluqotlarning yaralishi haqidagi ulamolar aytgan so'zi mana shunga asoslanadi. Mana osmoni, yer va boshqa mahluqotlar yaralishi. Imom Ahmad, Imom Muslim da rivoyat qilingan hadis Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deydi, meni qo'limni ushlab turib dedi: Alloh tuproqni shanba kuni yaratdi. Tog'larni bozor kuni yaratdi. Daraxtlarni dushanba kuni yaratdi. Kasallik va insonga yoqmaydigan narsalarni seshanba kuni yaratdi. Nurni chorshanba kuni, hayvonlarni payshanba kuni va odamni juma kunini asrdan keyingi vaqtida yaratdi. Shuning uchun juma kuni birodarlar muborak kun. Mana shu bizning dunyoyimizda yaralgan mahluqotlarning eng oxirgisi Odam alayhissalom bo'ldi. Odam alayhissalom asr bilan ana shu shom yoki asr bilan tund orasidagi vaqtda yaratildi. Takadu as-samawati yatafattarna min fawqihinna wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim va yastaghfiruna liman fil ard ala inna Alloha huval g'afurur rahim. Odam alayhissalom yaralishidan burun farishtalar bo'lgan, jinlar bo'lgan. Mana farishtalarni Alloh taolo juda ko'p oyatlarda nurdan yaratganligini bizga bayon qiladi. Va xalaqal janna min marjin min nar. Jinlarni esa o'tdan yaratganligini bayon qiladi. Demak, rivoyatlarda keladi, mana hadislarda jinlar Odam alayhissalomdan 2000 yil, yaralishidan 2000 yil avval yer yuzida mavjud bo'lgan. Va xalaqtani min nar degan iblis. Ey iblis, nimaga odamga sajda qilishlikdan bosh torting deganda, uni turpoqdan yaratding, meni o'tdan yaratding dedi. Ana shu bir eslik so'ragan ekan bir olimdan. Jahannamda o't bilan azoblar ekan Alloh, shundaymi? Ha, shunday. Ha, jin o'tdan yaralgan bo'lsa, qana qilib uni o'tga solib, o'tni o't bilan azoblaydi? Deganda, hali olim juda chiroyli javob berayotgan ekanki, insonni nimadan yaratgan? Turpoqdan. Sen nimadan yaralgansan? Turpoqdan. Yerdan guvarayda olgan ekan. Mana nimadan yaralgan? Turpoqdan. Boshiga burib qonini chiqarib qo'yib turib, mana qilib azoblaydi degan ekan. Ya'ni jinni qana qilib azoblashligi sizni tashvishingiz bo'lmay qo'yaversin. Parvardigor o'zi biladi qana qilib azoblashligini. Yana bitta so'ragan ekan. Ha, aroq nima uchun harom? Axir uzumdan, boshqa narsadan, tabiiy halol narsalardan olingan bo'lsa, nimasi harom deganda aytgan ekanki, olim bir siqim turpoqni olib turib betingizga chassam, ozor chekasizmi? Ha, yo'q. Ha, bir siqim suvni olib turib betingizga chassam, ozor chekasizmi? Yo'q. Ha, endi o'sha turpoqni suvga aralashtirib, yaxshilab pishirib, quritib turib basharangizga ursam nima bo'lasiz deganda qonaydi degan ekan. Uzum, olma harom emas, ana shu proses akalar. O'sha jarayon harom qilib qo'yapti u narsani. Demak, birodarlar, nimaga harom deb o'zi asli musulmon so'ramaydi, biz aqidamizga to'g'ri kelmaydi. Alloh harom dedimi? Gap tamom. Lekin bunaqa aqllilar chiqib qoladigan bo'lsa, islomda hamma yo'qqa javob bor. Faqat biz bilmaganligimiz uchun so'rayapmiz bu narsalarni. Boshimizga go'la yeb qolishdan burun tavba qilaylik. Alloh taolo mana iblisni
jinlardan ekanligini aytadi. Hasan Basriy aytadi, iblis hech qachon farishta bo'lgan emas. Jannatda qanday bo'lib qolgan? Qanday qilib jannatga kirib qolgan edi hali? Mana Ibn Umar va Ibn Abboslardan keltirilgan hadisda aytiladi, jinlar odamdan 2000 avval yer yuzida yashaganlar. Mana shu yerda jinlar yashagan birodarlar. Bu sahih hadisda keltirilgan. Yer yuzida buzg'unchilikni haddidan oshirishgan. Nohaq qonlar to'kkan, gunohni ko'p qilganlarida Alloh azza va jalla farishtalardan iborat qo'shinni tushirdi. Jinlar va farishtalar o'rtasida jang bo'ldi. Farishtalar jinlarni yakson qilib, dengizlarga, okeanlarga, orollarga surib tashladi. Jinlarda yashaydigan joylari ham ana shu dengiz va okeandagi orollar birodarlar. Sahih hadislarda keladi, iblisni suvni ustida arshi bor dedi Rasululloh. Ana shu suvdan turib, okeandan, dengizdan turib qo'shinini yer yuziga jo'natib turadi deyiladi. Iblis ana shu jinlarning yer yuzidagi podshohi, uni taxti suvni ustida, ashaddan odamlar ustiga yuborishligini qo'shin yuborishi haqidagi ma'lumotlar bor. Yuqorida aytilgan ma'lumotlar Odam alayhisalom yaralgunga qadar bo'lgan ishlar. Inshaalloh keyingi suhbatimizda Odam alayhisalom yaralishi haqida so'z yuritamiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.